Assalomu alaykum, hurmatli ishonchli obunachilari, kuzatuvchilari. Bugun 2026-yil 8-yanvar sanasi. 2026-yilga mo'ljallangan dehqonchilik ishlarimizni ham boshlab oldik. Stakanlarni quyishni boshladik. Stakanlarimizni quyilish jarayoni. Tuproq bilan chirigan nuri iborat. 3dan 2 qismi tuproq, 3dan 1 qismi chirigan nuri, chirigan gung ham deyishadi-ku. Mana shunday qilib stakanlarni quyilyapti. Mana quyilishdan ham ko'rsatib o'tamiz. Kuniga bir kishi 2000 ta, 3000 ta, 4000 tagacha quyadi. Kamroq quyadigan odam 1000 ta, 1500 ta quyadi. Yana ma'lumot uchun aytib o'tamiz, bu stakan qopchalarni donasi, har bitta donasini qilish 50 so'mdan so'mga 50 so'mdan. Endi ko'p qilgani hisobiga kuniga 3000 ta, 4000 ta qilishni hisobiga ishlovchilar pul ishlab olishi ham mumkin anchagina. Mana shu stakan sezonida ham. Buni qilish oson. O'tirib olib yo'laveradi. Qiyin joyi yo'q. Faqat ko'proq vaqt talab qiladi. Bugun boshladik, hali parnimiz ancha uzunroq. To'ldirguncha ancha vaqt ketadi, ancha stakanlar ham ketadi. Mana bu tarvuzimiz o'tgan yilgi 25-yilgi tarvuzimiz hali ham bor. Bu tarvuzlarimiz hali yo'qolmasa, keyingi tarvuzlarni harakatini ham boshladik. Mana 2026-yil 8-yanvar stakanni boshladik. Manaki o'tgan yilgi tarvuzdan qo'yar bor ekan. Buni bugun hozir stakanni joylayapmiz. Ba'zi akankida manaki bugun bu tarvuzni so'yib yeymiz. 8-yanvarda ham tarvuz bor. 25-yilgi tarvuzimizni ishlovchilarimizga so'yamiz hozir. Parnik haqida ozgina ma'lumot berib o'tsam, parnigimiz vaqtinchalik qo'lbola parni. Mana shu ko'chatlar yetilgunicha turadigan parni. Eni bunaqasi 390, uzunligi 20 metrga yaqinroq. O'rtasiga stoyka qilib, bu simlar nechilik bo'lsa bilmadim, 8likmi yo 10likmi gladki simlar qo'yilgan. Uzunligi 6 metr. Bunga 6 metrlik kranka yopiladi. Mana shunaqa qo'lbola parnik.